2 oy oldin semirish bo'yicha proyekt oluvdik. Abdurazzoq shogirdim bilan. Esingizda bo'lsa agar, shu bola hozir yonimda turibdi. Hozir 2 oyda qancha ves olganini o'zidan so'rab gaplashamiz. Silishga ozg'in edim. Do'lka kiysam keyin turardi. Shim kiysam shimim tushib ketardi, to'g'ri. Kiyimlaring xunuk turardi. Kiyimlarim xunuk turardi. Ancha yelkalaring to'lishibdi ko'zda emas. To'lishib qoldi, ancha to'lishib qoldi. Ancha plotniy bo'lib qolibsan. Shunaqa. Necha kilo ves olding endi? 8 kilo ves oldim. Bu narsa ichdingmi 2 oyda? Yo'q, protein, geyner ichmadim. Hech qanaqa dabavka ichmadik. Faqat ovqat bilan ves oldik. Ovqat bilan 8 kilo ves oldim. Bitta porsiya ham protein ichmaganmiz. Yo'q. Men o'zim tepangda turdim, o'zim bilaman nima berganimni-yu. Shunaqa. Shu 2 oy davomida hali bunga bitta porsiya ham protein bermadik, bir qoshiq kreatin ham ichmadi. Faqat shu ovqatini ozgina uglevod bilan oqsillarni ko'paytirdik. 8 kilo, 8,5 kilo ves oldik. Mana hozir qonni yo'q. Bu yerda qorin chiqmagan. Biz o'sha boshida esingizda bo'lsa video aytganimizda ham 6 kilodan 8 kilogacha go'sht o'stiramiz deb. Bu bolani misol uchun men 15 kilo ham semirtirib ola olirdim bemalol. 15 kilo misol uchun bulichka qilgandan ko'ra, ani bo'y bastigani bo'yi ham unaqa baland emasda, o'shaning uchun bo'y bastiga mos bo'lib 6 kilo, 8 kilo orientir olganmiz. No, mana hozir rezultatni o'zingizlar bilan ko'ramiz tarozda. Men tarozni ham olib keldim. Hozir tarozda o'zingizlar bilan ko'ramiz vesi necha kilo bo'lganini. Chiqgan 68,8. 2 oyda aytganimdek 68 bo'lsa bir 8 kilo go'sht oldik biz bu bola bilan. Hech qanaqa dabavkalarsiz, hech qanaqa kreatin, protein, geyner hech narsa qo'shmaganmiz. Faqat ovqatini to'g'irlaganmiz va ozgina profitsit qilganmiz. Bu bolaga ozgina dabavka qo'shganimizda bu bola yana bir 70 kilo smelo olardi go'sht. Ko'ryapsizlar mana qonni yo'q, yelkalari ham ancha plotniy bo'lgan oldingi holatidan. Orqada biz oldingi rasmini ham ko'rsatib qo'yamiz, kadrda solishtirasizlar o'zingizlar. Bu bilan biz asosan split rejimda ishladik, ya'ni haftada 3 kun kardio qilmadik umuman. Endi kardio qanaqa zaldan oldin 5 minut ozgina qizdirish uchun, puls ko'tarish uchun qildik, no kardio umuman qilmadik. Buni holatida kardio kerak emas o'zi. Bu bilan asosan split упражнение ishladik и og'ir ishladik. 6-8 ta повторенияda atkaz atrofida ishladik bu bilan split. Umumiy qilib aytadigan bo'lsa, ana bir xil aytadi, bahona qiladi, men geynerga pulim yo'q, proteinga pulim yo'q, kreatinga. Bu bolaga biza bir qoshiq qo'shimcha bermasdan ovqatni o'zidan oldik. Prosta men o'zim kontrol qilib turdim, nima yeyapti, nima ichyapti. Ovqatni men o'zim tuzib berdim. Kunlik metabolizmidan, kunlik kaloriyasidan hisoblab profitsit qildim. Ovqatni o'zida biz 2 kiloda 8 kilo, 2 oyda 8 kilo ves oldik. Shuning uchun bahona qilmasdan zalga chiqsanglar, haftasiga 3 kun chiqdi. Ana bir xil yozadi-yu, men har kuni chiqsam bo'ladimi yo har kuni chiqmaymi? Natural, bu bola ham natural. O'shaning uchun haftada 3 kun 2 soatdan vaqt ajratdi. Ya'ni umumiy 6 soat keldi mana oldimga. 2 oyda mana 8 kilo ves oldi. Endi bu narsani to'xtatib qo'ymaymiz. Yana olib chiqamiz, xudo xolisa rezultatlarni qo'yib boramiz.